Va hammaga salom bolalar, sizlar bilan men Drake Minecraft. Biz bugungi videoda ko'rib turganingizdek shu bashara bilan выживание qilamiz. Короче, video boshlash oldin kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Ну, короче, videoga ketdik. Va hammaga salom, sizlar bilan men Drake Minecraft. Короче, bolalar, biz bugungi videoda ko'rib turganingizdek yangi videomga xush kelibsizlar. Biz bugun Slenderman bilan выживание qilamiz. Nega desalar, короче, men gruppamga yozgandim qanaqa video chiqsin deb va 2 marta horror dedilar. Bugun biz Slenderman bilan выживание qilamiz. Kim bilmasa bilib olsin. Короче, juda bo'yi uzun va opoq Endermanga o'xshaydigan-da. Короче, sizlar esa kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar va yangi videolar yana chiqishni boshlaydi. Ko'rib turganinglarda nimani ko'ryapsizlar? Videoni ko'ryapsizlar. To'ppa-to'g'ri. Demak, nima qilish kerak? Like bosish kerak-da. Xo'sh, okey, верстак yasaymiz. Birinchi navbatda kuchayib olamiz va keyin esa balki uni ko'rarmiz, lekin men bitta videoda ko'rganimda u bilan juda kurashgandi. Menimcha, uni o'ldirishga ham harakat qilamiz. Xo'sh, okey, bizga bitta кирка va hali bizga ovqatlar ham kerak bo'ladi. Qani bo'lmasa tosh olamiz. Ha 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 ha. Va endi esa bu yerdan chiqib biz o'zimizdagi toshlardan narsani yeyishimiz, yasaymiz. Birinchi navbatda bizga pechka kerak, pechka olamiz va endi esa birinchi bo'lib кирка olamiz. Da, endi bo'lsa bizga bolta kerak, топор. Xo'sh, okey, mana boltani oldik va bitta yetmay qoldi-ku, mayli hozir bitta olib olamiz, bo'ldi. Nimaga desanglar, men belkurak yasayman, лопата-da. Har doimgidek bir xil narsalarni yasayman-da. Xo'sh, buni bu yerga joylab olamiz inventarni va yaxshi ozgina cho'p, факел yasab olamiz o'zimizga. Har ehtimolga. Xo'sh, 12 ta bo'ladi. Okey, давай, qani bo'lmasam верстак ni sindirib, endi ovqat qidiramiz va yashab qolishga harakat qilamiz. Ozgina daraxt ham kerak bo'ladi bizga, bloklar. Shuning uchun daraxt olamiz. Let's go, давай. Xo'sh, okey. Aytib qo'yaman, buni boshqa qismi bo'lmaydi. Bo'ldi, bitta shu bo'ladi, chunki ko'rasizlar-da. Xo'sh, o mana ovqat bor ekan. Qani, давай, давай. O, tovuq bizaga. Xo'sh. Ikkita bo'laveradi, mayli. Voy, mana buni qaranglar, voy bolajon. Iye. Iye, buni qaranglar yoqimtoyligini. Iye, iye. Ha, mayli. Короче, like bosinglar shu bo'ri uchun. Xo'sh, okey, mayli, biz yo'limizni davom etamiz. Xo'sh, mana bu yerga yuramiz. U ham shu yerga boryapti. Okey. Xo'sh, bu yerda menimcha tuzukroq narsa yo'q. Okey, biz mana shu to'g'ri tomonga ketamiz. Let's go. Biror narsa toparmiz, a? Qishloq chiqsa zo'r bo'lardi. Xo'sh, okey, mayli, chiqib olamiz. Qani, qani, qani. O, mana bu yerda lava bor ekanmi? Okey. Xo'sh, mayli. Qani tepaga chiqishga harakat qilib ko'ramiz. Ye, ko'mir bor ekan, mayli, shart emas. Qani, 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 qani. I, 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 yo'l bor ekan. Mayli, ketamiz. Xo'sh, xo'sh, ozgina mana bu yerdan ham daraxt otamiz. Avval qornimiz ochgan, go'sht yeyishimiz kerak. Xo'sh, qani bir, de. Nega bilmayman, nega qornim bunchalik tez ochyapti. Xo'sh, mayli, mayli, mana oldik. Buni olamiz va keyin ovqatimizni ko'ramiz. Juda och qolibman-u. Oh, o, mana уже ikkita pishibdi. Qani bo'lmasam yeymiz. Hash, o, mana to'ydik, zo'r bo'ldi. Xo'sh, qani ketamiz endi. Xo'sh, mana bu patlarni tashlab yo'limizni davom ettiramiz. Xo'sh, okey, yuramiz. Hozir mana bularni maydalab olamiz va buni ham tepaga buni qo'yib, okey, ketdik. O, mana bizga qo'y chiqdi, кровать uchun o'zi tayyor. Okey. Xo'sh, biza kechasi qanday bo'lishini bilmaymiz. U Slenderman, lekin men birinchi marta bu modni qo'yib o'ynayapman. Ну, hali bir marta ham ko'rmabmiz uni. Xo'sh. Okey, lekin men videoni ko'rganimda kechasi paydo bo'lgandi. Xo'sh, endi biz ham ko'ramiz kechasi. Xo'sh, atrofni ko'rib ketamiz. Iye, katakombi? Ha, yo'q, oddiy savanna biyomi va daryo ekan. O, mana ovqatlarni topdik-da. Mazza qilib bugun, короче, go'sht yeymiz va o, mana. Ye, ana, ana. Xo'sh, va buni ham o'ldirib yuboramiz. I, qayerga o'tibsan? Baribir maniki bo'lasan. Xo'sh, qani yo'limizni davom ettiramiz. Let's go bolalar, qishloq chiqdi va nihoyat hozir aytib turganim, mana ko'ryapsizlarmi, qishloq chiqdi. Xo'sh, давай let's go va nihoyat qishloq chiqdi. Ya, kamera. Okey, let's go. Umid qilamanki, bu yerda кузница bor deb umid qilaman. Bo'lsa zo'r bo'lardi. Xo'sh, va basharanga shani кузница yo'q ekan. Ozgina qoldi. Ataki unaqa emas ekan. Xo'sh, mayli, qani bu yerga chiqib ko'ramiz. Aniq кузница yo'q ekan. Xo'sh, okey, bizaga mana bu kerak bo'ladi, chunki biza kechasi agar qo'yni junini topolmasak, shuni olamiz. Olmadim. Qani u? Qani tepada? Ana tepada ekan. Xo'sh, okey, mayli, endi esa buni ham sindirib olamiz, chunki bizga kerak bo'ladi agar qo'y topolmasak. Xo'sh, okey, qani nima bor ekan? Yo'q, hech narsa yo'q. Bu qishloqdan bir tiyin foyda yo'q ekan. Xo'p, mayli, qani bu yerdan ketamiz. Короче, qaysi, lekin buyog'imi chiroyli ekan. Bu yerda bu, bu yerda u. Короче, gap yo'q. Mayli, biza qishloqga qayerda bu yerga ketamiz. Xo'sh, okey. Xo'p, mana davom ettiramiz. Xo'sh, bizaga esa bunaqa biyom nomini bilmayman. Xo'sh, okey, yuramiz, yuramiz, yuramiz. Xo'sh, yana biron narsa chiqsa zo'r bo'lardi-yu, yo'q. Yana och qoldik. Pechkani olamiz va yana go'sht qo'yamiz. Xo'p, mayli, boya aytgandek bugun go'sht yeymiz. Xo'sh, mana buni yeb turamiz hozircha. Slenderman qachon paydo bo'lar ekan, rosa kutyapman. Chunki video Slenderman haqida hali Slendermanni ko'rmayapman. O'sha kechasi tushyapti. Yaxshi. Xo'sh, go'sht pishdi. Okey, okey, qani yeymiz. O, mana mana. Hech narsa yo'qmi? Atrofni ko'ramiz. Xo'sh, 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 mana. Bo'ldi, ketdik bolalar. Bironta yana qo'y qidirishimiz kerak tezroq, yoki mana shu yerda suv bo'lsa 8 oyoqni o'ldirib, bitta oqni qora qilib qo'yamiz va bo'ldi. Ay! Qiyshiq ketdik bu yerda. Boya mana shu yerda suv ko'rgandek bo'ldim-a. Mayli. Sharmanda. Okey, qani chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Va umid qilamanki bor, bor suv. Va 8 oyoqchi. Bormi? Xo'sh, qani ko'ramiz. Menimcha yo'q. Mayli, sakrab ko'raylikchi. Qani? Yo'q ekan. Nima qilamiz? Bo'ldi, chiq. O, mana. Hech narsa yo'q. Demak, bu tunni biza uxlamasdan o'tkazamiz menimcha. Yomon, bu yomon degani. Okey. Xo'sh, suvdan chiqib olamiz. Va o, mana va nihoyat yana bitta topilsa bo'ldi o'qdan. Va mana yana ovqatlar berdi. Yana bitta o'q topilsa bo'ldi, bizaga o'sha kravat bor. Qani? Yo'q. Menimcha o'sha kech bo'ldi bolalar. Hech narsani topganim yo'q, qishloqdan ketganman. O'lmasam bo'ldi. Lekin keep inventarni yoqilgan. O, mana. O'lsak hamma narsalarimiz o'zimda turadi. Lekin baribir o'lmasak yaxshi. Prosta yoqib qo'ydim. Xo'sh, mayli qidiramiz deyardim-u. Lekin menimcha уже kech bo'ldi. Shuning uchun endi prosta mana bu yerda fakellarni qo'yib o'tiramiz. Xo'sh, suvdan chiqib ol. Xo'sh. Mayli, уже kech bo'ldi, ketmaymiz. Ozgina mana buni olamiz va yo'lni qarasak, yo'q bormi? Bormi? Ha, yo'q ekan. Okey, mayli. Joyimizga qaytib fakellarni qo'yamiz. Ozgina bu yerni ozgina kichkina tekislaymiz. Xo'sh, mana yorug' bo'ldi. Endi esa yonimizda zombi tirilmaydi, ya'ni spavn bo'lmaydi. Xo'sh, mana bu qumlarni olamiz va agar uy qursak, oynasiga kerak bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Xo'sh, mayli, ozgina bo'ldi. Shu yerdan bu yerini toza qilmaymiz. Ana o'sha zombi kelyapti. Ana. Meni urolmaydi. Men Drake o'zman, ha. Basharangga seni. Okey, darajani olamiz va Nima qilamiz? Ovqat pishirishga qo'yamiz. Okey. Xo'sh, okey, ovqatlarni qo'yib, kirkani qo'yamiz, chunki kerak emas va cho'p. O'ylaymanki, anchaga yetadi deb o'ylayman. Xo'sh, qani chetlarni ko'ramiz. Yo'q, Slenderman cho'ta ko'rinmayapti-yu bo'ldi. Slenderman ko'rinmayapti. Atrofda, orqamda hech qanaqa yerda yo'q. Xo'sh, ko'mir qo'yish kerak ekan. Xo'sh. Ha, bu yerda o'rimchak bor ekan. Davay borib o'ldiramiz. Xo'sh. Xo'sh, qani, qani, qattisan, qattisan. Qani? Ha, mana ekansan u. To'xtanglar. Orqada bir narsa yo'q. Mayli, zerikdim. Borib bazamda o'tiraman. Bo'ldi, короче, ozgina mana bu yerlarga ham boraylikchi. Qani, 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 ketdik, ketdik. Xo'sh, biror narsa bormi degan. Yana menimcha qishloqdan bo'lsa kerak, житель zombi. Nima deysan? Sen ham urolmaysan meni, yeb basharangga, mana. Yem mana. Okey. Yana zombi kelyapti. Уже zerikdim bu zombilardan. Skelet ham yo'q, enderman ham yo'q, creeper ham yo'q. Okey, mayli, bazaga qaytib, bo'ldi, narsalarni olib bu yerdan ham ketamiz. Xo'sh, okey, mayli. Bu zombi bizga farqi yo'q. Xo'sh. Ozgina shuni yeb o'tiramiz, yeb o'tiramiz. Ha, bu kelishiga ulgurmasdan biza ketamiz. Xo'sh, qani ketdik. Xo'sh, yuramiz. Fakellarni olmaymiz, kerak emas. Menda VIP Minecraftda ko'mir nechta bor? Quyon. Mayli, qochib ketdi. Qorasi yomon. Xo'sh, bu zombi ham meni tuta olmadi. Xo'sh, mayli, fakelni qo'ymaymiz. Menimcha ko'rinyapti-yu, to'g'rimi? Hammaga ko'rinyapti. Hech narsa yo'q bu yerda. Orqasi okean bo'lmasa, ay bo'ldi. Hammasi yaxshi ketyapti bola. Xo'sh, okey. Yana savannami? Yana savanna. Xo'sh, mayli. Qani, fakel ol. Xo'sh, qani yuramiz. Shu yerda yurib bitta videom esimga tushib ketdi. Mayli. Har daraja o'sgan sari Minecraft reallashib boradi degan videom bor, o'sha esimga tushib ketdi. Ha, zombi, ursang jinnisan. Ura olmading demang. Mayli. Bironta umni zombi bo'lishi kerak, to'g'rimi? Ma senga, ma senga, ma senga. Hammasi ekan. Короче, yana qishloq topsak zo'r bo'lardi. Mana oxirgi qo'y. Ha, mana o'sha oxirgi qo'y va men o'z kravatimni yasayman. Ha. Yo'q. Mayli, menga farqi yo'q, davay ketdik. Xo'sh, qani, qani, qani. Mana bu yerda mana temir bor ekan. Okey, let's go. Xo'sh, qani temirlarni olamiz. Avtojump yo'qilganday. Xo'sh, sanga nima? Tan nimaga yuguryapsan? Basharangga. Sanga boqishqa yurolmaysan. Tinchgina temir olyapman. Krisalarcha keladi deb. Okey, mayli. Xo'sh, bu yerdan chiqib ketamiz va xo'sh, yugur, yugur, yugur. Qishloqmi? Qishloqmi? Ha. Shunga bo'lsanglar men yana shu joyga aylanib keldim, boshqa biyomdan ketib. Короче, qanaqasiga bo'ldi bilmayman. Xo'sh, mayli, kravat. Buni ko'rmadinglar? Men ham ko'rmadim. Okey, mayli, kravatni yasaymiz. Xo'sh, bo'ldi, kravat tayyor. Tezroq yetib uxla. Mana. Va nihoyat bu tunni biz o'tkazamiz. Xo'sh, kravatni ol va qani qatta zombi? Jinni. Ursang jinnisan. Jinni ekan. Urib bo'ldi-da. Okey, mayli, verstakni olib, nima bunda? Bunda. Xo'sh, qani go'shimiz. Ha, yaxshi. Och qolibmiz bu qishloqda. Okey, yuramiz. Da. Xo'sh, cho'ta Slenderman. Basharangga. Nega bu kunduz paydo bo'ldi? Kir, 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 kir ichkariga. Urib tashladi. Basharangga, davay, davay, blok qo'yib tashladi. Ana. Ana sanga basharangga. Slendermanni ko'ryapsizlarmi bo'ldi? Turishini qaranglar. Basharangga. Kechasi bilan paydo bo'lmasdan kunduzi paydo bo'libdi yana shu qishloqda, ya. Xo'sh, tepani yopib qo'yamiz. Xo'sh. Ye, jinnini qaranglar, mana buni olib tashlash kerak. Va bu yerga spawn point qo'yish kerak. Ha, bo'ldi. Xo'sh, u bilan urushga boraman, bolalar. Qani, go, let's go. Okey. Xo'sh, to'xtanglar, mana bu yerni yopib qo'yay. I. Ko'rmadilar ya buni. Xo'sh, okey, mayli, qani. O, i, o, mana yopdik. Qani, bolalar, let's go. Hozir кровать ni qo'yib, spawn pointni qo'yaylik-da. Nimaga баг bo'lyapti? Xo'sh, mana. Iya, let's go. Va, e, basharangga. Mana buncha shunda shuncha masofadan? Shunaqa jinnimi? Ye! Effektlar berib tashlayapti ya. Ya, bu yoqqa kel, iflos. Ye, mana senga, ma senga, ma senga. Va, i, boltam sindi qo'l bilan. Ye, кирка bilan ma senga, ma senga. O'lasan baribir san, oxiri o'lasan. I, blok bilan chiq. I, blok, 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 blok. Ha, bo'ldi. Ha, o'lasan endi. Ma senga, ma senga, ma senga. Qachon o'ldi? Ya, redstone'mi? Nega bu redstone berdi? 25 ta redstone berdi. Nima qilaman buni? Okey, mayli, bu video shundan iborat ekan, bolalar. Да. Короче, bugungi video kimga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Да. Bugun shunaqa video bo'ldi, men ham kutmagandim, lekin ancha qo'rqinchli bo'ladimi deb bo'ladi deb o'ylaganim, короче, bo'lmadi unaqa. Ну, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Yana video chiqishini xohlasanglar, kommentariyani to'ldirib tashlanglar.